Mana bu reklama va bu reklamadagi bolakay yodingizdami? Bitta ko'ring, keyin originalni ko'rsataman. Xonangni tozala, o'yinchoqlarni yig'ishtir. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Hozir borib, men yosh bolamasman deyman. Ha, aziz do'stlar, aynan mana shu reklamadagi bolakayning originalni ko'rsataman. Samuel, salom. Друзья, всем ассаламу алейкум. Samuel, mana shu reklamaga tushgan paytingizda necha yoshda bo'lgansiz? Qanday jarayonlar esingizda qolgandir balki va bugun nimalar bilan bandsiz? О да, вспомнил, когда мне было 5 лет, Oh, ha, esladim. Men bu reklamaga tushganimda 5 yosh edim. Bu juda shirin mahsulot. Hozirda 14 yoshman va Angliyada yashayman. Hamda Londonning Brighton kollejida o'qiyman. Juda ham ajoyib. Samuel, biz sizga Londondagi o'qishlaringizda omad tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Hammaga rahmat. Eslaganingiz uchun tashakkur. Ana shunaqa gaplar. Yana kimlarning originalini ko'rishni istaysiz? Kommentariyada yozib yuboring. Do'mboqqina, yumshoqqina. One PC O'zbekistondagi eng katta kompyuter do'koni.